Asoratsizmi? Xush kelibsiz. O'zingiz yaxshimisiz? Ovqatma qiynalasiz. Raporlarda, telefestivallarda sizning rolingiz va ahamiyatingiz biz uchun juda qadrli. Bizni xabardor qiladigan, bizni o'zaro birlashtiradigan va bunga हम एक दूसरे की भाषा आसानी से सीख सकते हैं। मैं भी कोशिश कर रही हूँ उज़्बेक चर को सीखने की। थोड़ा मुश्किल है, आसान नहीं है, बट कोशिश कर रही हूँ। बट जब मैं जानती हूँ कि इस तरह से 5000 शब्द हैं हमारी भाषा के बीच में, तो मुझे आसान भी लगती है, हमेशा मुश्किल नहीं लगती। Az yuqorida o'tgan so'zlarni ham o'zbek tilida ham hindi tilida mavjudligi ikki tilni o'rganish osonlik tuyuladi va men ham bunga harakat qilib ko'ryapman va menga qiziq tuyulyaptiki bu davlatlarimiz tillari qanchalik o'xshash so'zlarni mavjudligi ikki tilni o'rganishda qulaylikni beradi. Men ham o'zbek tilini o'rganishni boshladim. हमारी जो दोस्ती है इंडिया और उज़्बेकिस्तान के बीच की वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, सुदृढ़ है। और सबसे पहले मैं ये बोलना चाहती हूँ कि यहाँ पे पिछले 8 महीनों में आके Iftorga chaqirishdi mani qizimni. Mana shunaqa chiroyli iftorga hozir borib, ovqatlarni tanlab olamiz. Шведский стол называется это. Aynan o'sha Hindiston Ro'zani so'ska bilan ochib yubordingmi? elchi xonimi, elchi madam o'zlari chaqirdilar bizani. Ketdik. Bu ham uyg'on qoldi. Qasd icharishga. Xola, mana to'g'ri oling, iltimos. Mana Oyshabimga teming, xola. Yo'qotdi. O. Ana keshik. Daqil. Qarama. Qanaqa? Amitax bachchamizni qo'yib turadi, ko'ryapsizlarga. Rostdan. Zo'r-ku, hozir qo'yib qo'yaman bu istoriyadan keyin. Rahmat. Alaykum assalom. Ha, aka. Rano yo'qda eng главный. Og'zi sovuqcha. Aka. Og'zi sig'maydi u barmoqni. Aka. Robishi.